Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tashabbusi bilan joriy yilning yanvar oyida boshlangan maxsus o'quv kursi samarali tashkil etilgani va o'z natijasini berganini alohida ta'kidlash joiz. Ushbu boshlangan xayrli ishning davomi o'laroq voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazi yana 35 nafar o'g'il bolalarni loyihaning yangi bosqichi uchun saralab oldi. Dastlab Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari, shahar prokuraturasi mas'ul xodimi o'spirinlarning ota-onalari bilan suhbat olib borishdi. Unda bir oylik o'quv kursi davomida har bir tinglovchi bilan amalga oshiriladigan ishlar haqida ma'lumot berildi. Birinchi mavsum yakunida markaz ko'plab yoshlarga yaxshi ma'noda reabilitatsiya vazifasini o'tagani aytib o'tildi. Bir oyga mo'ljallangan, bu yerda har bir yo'nalishga o'zini mutaxassislarini jalb qilamiz. Albatta men ishonaman sizlarga yoqadi. Bundan oldin ham biz bunisini qiluvdik mana shu yilning boshida. Juda mana shu tugayotganda, yakunlanganda xuddi sizlarga o'xshab o'tirgan ota-onalarning ko'pchiligidan roziligini, rahmatini eshitganmiz. O'spirinlik ko'pkina yoshlarda og'ir o'tadi. Fe'l-atvordagi o'zgarishlar, orzu-maqsadlar turfaxilligi kuzatilganida esa ko'pchilik ota-onalar nima qilishini bilmay qoladilar. Bugun yig'ilgan har bir ota-ona markaz psixologiga zurriyodida kuzatilayotgan holatlarni aytib o'tar ekan, maxsus o'quv kursi ularda umid uchqunini yoqqanini ham ta'kidlashdi. Shundan so'ng hamkor tashkilot xodimlaridan iborat ishchi guruh ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda bir oylik o'quv kursining yo'l xaritasi tasdiqlandi. Belgilangan masalalarga mas'ullar ham biriktirildi va ilk tadbirlarga kirishildi. Dastlab o'quv kursiga jalb etilgan o'spirinlar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tibbiyot bo'limi shifokorlari tomonidan tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, ularga sport va harbiy ust-bosh kiyimlar berildi. Markazga qabul qilingan yoshlarning har bir kunini qiziqarli va mazmunli o'tishi uchun turli madaniy tadbirlar, sayohatlar, mashhur shaxslar bilan uchrashuvlar tashkil etishi rejalashtirilgan. Toshkent hayvonot bog'i tinglovchilarning birinchi manzili bo'ldi. Hayvonot bog'idagi turfa xil noyob jonivorlar, u yerdagi o'zgacha tabiat, muhit yoshlarda yorqin taassurotlar qoldirdi. Bir qarashda hammasi oddiydek ko'rinishi mumkin, lekin loyiha ishtirokchilari, ya'ni bolajonlar uchun unutilmas sovg'a bo'ldi.